hayotim do'zax, yonyapman. Mani umrim xazon bo'ldi, qizimni umri xazon bo'ldi. Nima qilishni bilmayman. Ajratib olib uyimga olib kelganman. Yaxshi ko'rib qolgan insoniga turmushga beray desam, do'zax bo'lishini o'ylab qo'rqib ketyapman. Degan gaplarni siz aytdingizmi? Ana shu do'zax bo'lmasligi uchun nima qilish kerak? Yoshgina murg'ak malikangiz, qizalog'ingiz noto'g'ri qadam qo'yib qo'ymasligi uchun siz ona izorga, siz otaga bilim kerakdir. Psixopatlar, toksik munosabat qiluvchi insonlar, abyuzerlar, oddiy til bilan aytganda xorlovchi, xorlovchi, haq huquqidan mosuvo bo'lishiga olib keladigan 7 oylab otasini ko'rishi, onasinikiga borishiga taqiq qo'yadigan kaltaklaganida hech kimga aytmaysan deb hayotini bo'g'adigan insonlar va shunday oilalarga kirib qolmasligingiz uchun qanaq qilib ular tanishingiz kerak. Ular kimlar? Bitta ko'z bilan qaraganda ana shu do'zaxga olib kirib ketayotgan insonlarni tanib olish mumkinmi? Mumkin. Men psixiatr, psixoterapevt Zebinza Ahmedovaman va psixopatlar, narsistik shaxs buzilishlari, sotsiopatlar, sotsiofoblar bir so'z bilan aytganda hayotini do'zax qo'g'irishga ichida ruhiy og'ishishlari yoki patologik holatlari bor bo'lgan insonlardan asrash, himoyalanish ilmini bera olaman. Uning uchun adashmang juft tanlashda deb nomlangan ota-ona uchun va bizning go'zal malikalarimiz hamda o'sha yigitlar uchun ham kerak bo'lgan kursimizni bir o'qib chiqishingizni taklif qilaman. Qo'rqmang. Qadam qo'ying. Sizning bugungi qadamingiz, ilmingiz hech ham sizga ziyon qilmaydi. Men sizga faqat ilm beraman. O'sha ilmdan foydalanib hayotda sizning murg'ak farzandingiz, sizning qizalog'ingiz noto'g'ri qaror chiqarib qo'yishi va nikohga do'zaxga kirib qolishini oldini oluvchi bilimni beraman xolos. O'sha bilimga qarab siz baho berasiz. Men haqmanmi yoki nohaqmanmi? Men faqat bilim beraman. O'sha bilimni olishingizni taklif qilaman. Oling o'sha bilimni. Qo'rqmang. O'rganing. O'rganish bu adashish emas. O'rganish bu to'g'ri xulosa. To'g'ri xulosa qilganingizdagina u bilimingiz sizda bo'lsagina siz farzandingizni himoya qila olasiz. Farzandingizni himoya qiling. Bugunoq turmush qurishda adashmang deb nomlangan kursimizga yoziling.